Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan biz yana bir grammatik qoidalarni bugun siz o'rganib chiqamiz. Bugungi mavzumiz o'rtoqlar some, any, no almashlarining ishlatilishi borasida gaplashamiz. Demak, some so'zini sizga men o'tganman, yana bir bor eslataman, faqat boshqa bir holatlarda kelganda u qanday o'zgarish bo'lishini biz bugun ko'rib chiqamiz. Some so'zini biz ikki xil holatda ishlatamiz. Biroz degan ma'nosi bor, bir nechta degan ma'nosi bor. Qachon biroz degan ma'noda keladi? Agar sanalmaydigan so'zlar oldida kelsa, sam so'zi biroz deb tarjima qilinadi. Agar ko'plikdagi so'zlar oldida kelsa, uni biz bir nechta deb tarjima qilamiz. Qanday qilib? Masalan, sam milk biroz sut. Sam oil biroz yog'. Sam money biroz pul. Demak, ushbu so'zlarimiz sanalmagani uchun men sam so'zini biroz deb tarjima qildim. Yana bir endi ko'plikka misol. Sam books bir nechta kitoblar. Sam children bir nechta bolalar. Some flowers, bir nechta gullar. Ko'rib turibsizki aziz o'quvchilar, demak some so'zini biz ikki xil holatda ishlatdik. Ana endi ular bilan gap tuzaydigan bo'lsak, some so'zini biz darak gapda ishlatar ekanmiz. So'roq gap, inkor gapda some so'zi any so'ziga aylanib ketadi. Agar butkul inkor gap tuzaydigan bo'lsangiz, no so'ziga ham o'zgarishi mumkin. Xo'p, bular bilan gap tuzaydigan bo'lsak, qanday o'zgarishlar bo'lishini sizlar bilan ko'ramiz. Masalan, Aziz has got some money. Aziz'ni biroz puli bor. Bu darak gap. Aziz hasn't got any money'ga o'zgardi. Nimaga? Some money'imiz any money'ga o'zgardi, sababi biz not qo'shimchasini qo'shdik. Ana endi savol qilsak, has oldinga o'tadi, siz bilasiz. Has Aziz got any money? Ko'rib turibsizki, demak so'roq gap hosil bo'lyapti. Demak so'roq gapda some so'zimiz nimaga aylandi? Any so'ziga aylandi. Ana endi bizda not any'ni biz no'ga aylantirsak ham xuddi shunday inkor gapni beryapti o'zi. Demak, not any so'zini biz no so'ziga aylantirsak, ko'rib tursiz, teng belgisi ma'nosi bir xil inkor ma'noni beradi. Xo'p, biz hozir bu yerda sanalmagan so'zlarga misol keltirdik. Ana endi ko'plikka misol keltiradigan bo'lsak, there are some books in the bag. Sumkada bir nechta kitoblar bor. There are not any books in the bag. Sumkada kitoblar yo'q. Demak, some so'zi any'ga aylandi, sababi biz not qo'shimchasini qo'shdik. Inkor gapda some so'zi nimaga aylanar ekan? Any so'ziga aylantiramiz. Not any'ni biz boya no'ga teng dedik. There are not any books in the bag. There are no books in the bag. Sumkada kitoblar yo'q degan narsani beryapmiz. Keyingisi, demak, there so'zidagi a'ni oldinga o'tkazsak, so'roq gap hosil bo'lyapti. Are there any books in the bag? Sumkada kitoblar bormi? Demak, so'roq gap bo'lgani uchun sam so'ziga biz nima qo'ydik? Any qo'ydik. Xo'p, bilib oldik, darak gapda sam, inkor gapda any, so'roq gapda any bo'lib ketishini. Endi har doim bilasiz, ingliz tilida qoidadan mustasno degan qoidalar mavjud bo'ladi. Bugungi tushuntirmoqchi bo'lgan mavzumda so'roq gapda sam so'zi any ga aylanadi degandim, lekin bizda qoidadan mustasno sifatida would you like taklif ma'nosida, can I have iltimos ma'nosidagi so'roq gap bo'lgani uchun ushbu so'roq gaplarda biz samni ishlatishimiz mumkin ekan. Demak, mashq bajarayotganingizda, hurmatli o'quvchilar, sam, any, no deb men darak gap, so'roq gap, inkor gapga ajratib berdim. Lekin siz would you like va can I have singari so'zlarini, so'roqlarni ko'rganingizda, ularga siz sam so'zini ishlatishga harakat qiling. Xo'p, ana endi bularni biz mashqqa yo'yadigan bo'lsak, demak, mana bu yerda grammatik kitobingizda sam, any, no ga bir qancha misollar keltirilgan. Mana ko'rib turganingizdek, sanalmaydigan so'zlarga ko'plikka sam kelishini aytayapti. I have got some money deyapti, darak gap bo'lgani uchun sam bo'lyapti. Have you got any money bo'lyapti, so'roq gap bo'lgani uchun any bo'lyapti. I haven't got any money, mana inkor gap bo'lgani uchun any bo'lyapti. Xuddi boya aytganimdek, would you like, can I have bo'lsa sam, so'roq gap bo'lsa ham sam bo'lishini sizga berdi, tushuntirib o'tgan. Ana endi siz harakat qilishimiz 5-chi, 4-chi, 6-chi mashqlarimizda biz gaplar tuzishimiz kerak bo'ladi. Sam, any, no bilan. Xo'p, 5-chi mashqda nuqtalar o'rniga sam, any, no deb qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bunda siz albatta gapning mazmuniga va qanaqa gap turida kelayotganiga e'tibor qaratishingiz kerak bo'ladi. Ana endi hurmatli o'quvchilar, xuddi shu mavzularimiz Murphyda ham xuddi shunday mavjud. Demak, xuddi shu mavzumizni biz Murphy kitobida ko'rib chiqamiz. 70-chi yo'nalishga qaraydigan bo'lsangiz, 1-chi mashqda nuqtalar o'rniga sam yoki any qo'yishingiz kerak bo'ladi. Demak, ko'rib turibsizki, birinchisida sam qo'yilgan, sababi u darak gap.
Ana endi ikkinchisiga qaraydigan bo'lsangiz, any qo'yilgan sababi bu yerda didn't, inkor gap not qo'shimchasi bo'lgani uchun any ni ishlatyapmiz. Uchinchisiga nima qo'ygan bo'lardingiz? Some, to'g'ri. Demak, some qo'yamiz, sababi bu yerda darak gap ekanligi bilinib turibdi. To'rtinchisiga zero not deyapti. Inkor gap bo'lgani uchun siz nima qo'yasiz? Any so'zini ishlatasiz. İkinci maşkınızda ise, ikinci maşkınızda üçbu sözlerde noktalar oranına koyarsınız. Ve onların aldığı some any olmuşlarını işletersiniz. Bunda siz elbette onun gap turlarına karşıyız gereği bulan. Demek aziz okuçlar, bu düşünme uzunumuz 71. ünitte hem mevcut. 71. ünitte bayağı ait ötkenimdik. Not any li gaplarını no li gaplarına eğlendiriyoruz. No li gaplarını not any li gaplarına eğlendiriyoruz. Demek not any ni aptaşap oranına no koyarsınız. No da aptaşap oranına not any sözünü işletersiniz. Bunda biroz grammatik strukturada o'zgarish hosil bo'ladi. Masalan, he hasn't got any money. Uni puli yo'q. He has got no money. Uni puli yo'q. Demak, ikkala has ham bir xil mazmundagi gap, lekin bittasida not any bilan yozyapmiz, bittasida no bilan yozyapmiz. Xuddi shunday siz there are not any pictures on the walls. Demak, not bilan any ni o'tkazib o'rniga no qo'yasiz. There are no pictures on the walls. Gapning keyingi mashqning yarmi qismida esa no so'zini o'rniga not qo'shasiz va any sözünü işletersiniz. Mesela, he has got no money. Onun pulu yok. He hasn't got any money. Onun pulu yok. There is no oil in the tank. Bakta, benzin, neft kalmadı. Yakın mesela, there is not any oil in the tank. Degen gap hasıl böyle yaptı. Kingin aşkınız dese aziz okuyucular, no yok any koyun yaptım. Albatta şu bunu ajratib olish qiyin emas. Not sözünü ko'rganingizda siz any ishlatasiz. Not sözü yok bo'lsa demek siz no ishlatasiz. Xuddi shunday keyingi 3-chi mashqimizda ham ushbu so'zlardan mosinot gaplardagi nuqtalar o'rniga qo'yasiz va ularning oldiga esa yes, no almoshlarini ishlatasiz. Unda siz gap turiga qaraysiz. Hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan bugungi some any mavzusini ko'rib chiqdik. Uyga mana shu berilgan kitoblardagi tavsiya qilingan kitoblardan mashqlarni bajaring. Va o'zingizning fikr mulohazalaringizni kommentariyada belgilab boring. Tushuntirishga harakat qilaman. Sog' va salomat bo'ling.